O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi JAR sport sog'lomlashtirish kompleksida vazirlikning 14 ta akademik litseylari, Nukus Temurbeklar maktabi, Harbiy akademik litseyi hamda akademiyaning o'quvchi va kursantlari o'rtasida jangovar tayyorgarlik bo'yicha ko'rgazmali chiqishlar ko'rik-tanlovi o'tkazildi. O'quvchi va kursantlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularning jismoniy va jangovar tayyorgarligini oshirish maqsadida tashkillashtirilgan ko'rik-tanlovda vazirlik rahbariyati, Ichki ishlar vazirligi namunali ko'rgazmali orkestri va harbiy yoshlar ishtirok etdilar. Ko'rik-tanlovda o'quvchi va kursantlar qurol bilan bajariladigan mashqlar, qurolsiz bajariladigan mashqlar, qo'l jangi usullarini bajarish hamda jangda himoya va hujum usullarini qo'llash mashqlari bo'yicha o'zaro kuch sinashdilar. Har bir jamoa vakillari o'z ta'lim muassasalari shanini himoya qilish, qolaversa o'z qobiliyati hamda iste'dodini namoyon etish maqsadida bor imkoniyatlarini ishga solib bellashdilar. Tabiiyki, bahslar qizg'in va murosalarga boy bo'ldi. Ko'rik-tanlovning yakuniy natijalariga ko'ra esa 3-chi o'rin Surxondaryo akademik litseyi o'quvchilariga, 2-chi o'rin Xorazm akademik litseyi va faxrli 1-chi o'rin Andijon akademik litseyining shijoatli o'quvchi yoshlariga nasib etdi. G'oliblarga mukofotlarni Ichki ishlar vazirining o'rinbosari general-mayor Azizbek Ikromov tantanali ravishda topshirdi. Shuningdek, eng faol qiz ishtirokchi, eng faol o'g'il bola ishtirokchi, eng faol jamoa rahbari hamda eng yaxshi jamoa murabbiysi nominatsiyalari bo'yicha g'oliblar aniqlandi. O'ylaymizki, ushbu yutuqlar o'quvchi yoshlarga yanada katta shijoat bag'ishlaydi. Zero o'quvchi kursantlarni vatanga muhabbat, jismonan baquvvat, bilimi va kasbiy ko'nikmalarini oshirish bugungi kundagi eng dolzarb vazifalardan biridir.